O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev O'zbekiston nefti va gazi xalqaro ko'rgazmasi tadbirlarida ishtirok etish maqsadida mamlakatimizda bo'lib turgan Lukoil kompaniyasi prezidenti Vagit Alekperovni qabul qildi. Davlatimiz rahbari mehmonni qutlar ekan, mamlakatimiz neft-gaz tarmog'ida yetakchi bo'lgan ushbu Rossiya kompaniyasi bilan samarali hamkorlik izchil rivojlanib borayotganini alohida qayd etdi. Bugungi kunda Lukoil kompaniyasi O'zbekistonda amalga oshirayotgan qo'shma loyihalarga kiritgan investitsiyalar hajmi 7,5 milliard dollardan ziyodni tashkil etmoqda. O'tgan yil aprel oyida ishga tushirilgan qandim gazni qayta ishlash majmuasi loyiha quvvatiga chiqdi. Xauzak va Shodikonlari, shuningdek, janubi g'arbiy hisor konlari o'zlashtirilmoqda. Uchrashuvda o'zaro manfaatli hamkorlik istiqbollari, jumladan, yangi investitsiya dastur va loyihalarini tayyorlash hamda Lukoil kompaniyasining mamlakatimizdagi faoliyatini kengaytirish masalalari ko'rib chiqildi. Vagit Alekperov prezidentimizga samimiy qabul va qo'shma loyihalarni har tomonlama qo'llab-quvvatlayotgani uchun chuqur minnatdorlik bildirdi. Lukoil kompaniyasi rahbari O'zbekiston bilan neft-gaz tarmog'ida uzoq muddatli va keng ko'lamli sheriklikni yanada rivojlantirishga tayyor ekanini ta'kidladi.